mutlaq tayyorliklarga shubhamiz yo'q. Ha, Osiyo chempionati biz uchun mana shu daqiqalardan boshlanadi desak, mubolag'a ishlatmagan bo'lamiz. Kecha ochilish marosimi bo'ldi. Boya qo'shnilarimiz Tojikiston Asad jamoasining uy stadioni hisoblanadi. Xabib boshchilik qilgan, o'sha Asad o'ynagan, murabbiyligini ham qilgan. Hozir ana shu stadionda futbolchilarimiz suriyaliklar bilan bahs yuritishadi. Hamma tayyor, chiqib kelyapmiz. Tarkiblarni chiqib olishsin, keyin aytamiz. Bu endi hamma joyda chiqdi, lekin an'anaga muvofiq tarkiblar xususida albatta, albatta suhbatlashamiz. Ha do'stlar, ayli hakamga oid bo'lgan fakt qolaversin. Ummonlik hakamda xushtak chalindi va oqlar o'yinni boshlashdi. Shukurov zarba yo'llash, Shukurov darvoza. Ajoyib zarba. Shu joyda to'pni o'tkazib yubormaslik kerak. Emas, 14-chi hududdan zarba yo'llashga imkon bermasdik. Ehtiyot bo'lish kerak. Qan baribir tahlil qilishga. Darvoza sonra yo'llangan zarbalarning qanchasi o'yinga kirib boradi, kirib boradi. Xo'p, tep ozgina qoldi. Yev. Yaxshi pasi. Va burchakni bermasa kerak zarba. Qon berdi. Hamma o'zini zo'r. Keyingisi zarba yo'lla. Voy, Sayfiyev. На этой второй, судя по всему, встречка катанец. Абаз. Hujum tashkil etishyapti, zarba yo'llanadi, noaniq. Zo'r. Keyingisi golmi? Oy, yozgina. Ha, Sayfi o'yin tomonga. Ostondan aqlli pas. Harakat qildi. Uh! Sayfiyev! Ikkinchi qavatda kurash bo'ldi va Sergeyev, Sergeyev, Sergeyev! Ehtiyot bo'lish kerak. Pas va voy, olmaydi. Ofsayt ekanmi? Ay, xudoga shukr. Lekin zo'r bo'ldi urdi. Live kirib borish mumkin, zarba yo'llash ham mumkin. Noaniq. Yaxshi, yaxshi. Tuba. Yaxshi o'yladi-yu, lekin zo'r. Keyingi zarba golmi? Yo'q. Xo'sh, ikkinchi qavatda pas bo'ladi. Zarba yo'llaydigan futbolchi bormi? Yaxshi, Sergeyev. Kuch kesiladi endi. Endi shu paytgacha. Fayzullayev kirib bor, kirib bor. Zo'r chiqdi, lekin zo'r o'yladi. Bormi? To'g'rilay olmadi. Lekin bir ochko ham ochko. Shuning uchun nima deymiz?